Assalomu alaykum. Mana yaxshi mijozlarimiz, mana do'konimiz ochilib, mahsulotlarni bitta bitta ko'rsatyapmiz. Mana bu yoqda ish ovqatlar. Ish ovqatlari bu akvariumlar. Bunaqa akvariumga qo'yilgan toshlar ham kelgan. Hammasi kelishilgan narxlarda. Bu ham yangicha tosh keldi. Mana. Pechkalari bor. Sari tosh, mana akvarium kattalari bor. Kichkinasi. Eng kerakli narsa mana qush uchib ketganlarga ushlagani zo'r mana shu. Bu qushga uchib ketavermaydi. Tayyor. Bag'da mana baliqlarimiz ham bor. Bu tarafda kletkalarimiz bor. Taxta qo'l bola yasalgan chiroyli mana. Bitta qovoqlarimiz bor. Bu qapaslardan ham seroq. Hali tashqariga qo'yib qo'ysa, odam chaqirgani zo'r. Ishxonalar mana. Bir xil ularni kontent qilgani mana shu qapasdan ham oladi. Ichiga qush qo'yib, video olgani olishadi. Kanareykalar donlari kelgan. Гнездо lar. Katta cho'p bitta qapasimiz ham bor.